Hafiz. Hafiz. Bu da qaysi bo'ladi? Bu chekadi. Bu da qo'ydi. Qozani tushiraman. Shirvoz, shirvoz go'y. Tushdimi? Qaysi video? Pita, pita menimcha. Udar, udar bo'lyapti. Vobshe. O'zi qochib turman deyapti shunday qozon ichida. Vot bu yo'mi? Video YouTube da. Kamera shu. Yo'q, qatara bo'lib kel, yo. Menim tushunmayapman. Chilimdicha chilimdi. Gel bobaxtin. Chilim, chilim. Mana ketyapti. Qo'yib yuborgan. Aram açan, saç alın. Yirgiramni boshda.